Assalomu alaykum YouTube ahli. Mana bugun sizlarga o'zbegim uylari qurgan xonadonni bittasini obzor qilamiz. Xonadonimiz joylashgani Toshkent shahri Sergeli Xonobod Beruniy mahallasi 3-tor ko'chasida. Shunda kelganlaringizda mana shunaqa tinch mahalla, yo'llar asfalt bo'lgan. Mana bu yoqda metro 11-chi bekat 700 metr kirib kelasiz. Shunda kelganingizda mana shu ko'chadan mana shunda tupikka kirishingizda o'ng qo'ldagi darvoza. Darvozamiz darvozadan kirganda xonadonimiz общий 1,5 sotixga qurilgan. Kirasiz, kirganingizda gastovaya tuvalet, katyolni xonasi. Mana dux konturni katyollari bilan. Xudo xolasi, hovlisi. Uyimizni tashqi ko'rinishi. Mana. Svet, suv, gaz hammasi o'rnatilgan joyida podvallari bilan. Bismillahirrahmanirrahim. Xonadonimizga kiramiz. Kiruvimiz bilan zal o'ng qo'limizda katta zal mana. Zalimiz 4,5 ga 5. Xatoliklari bilan mana hammasi tayyor. Kerasiz, kirib yashaysiz. Shunda zaldan chiqishimiz bilan yana bitta o'ng qo'limizda spalni. İkinci konağımız. Bunu sizden çıkarsız. Opsi sanuzel. Birinci etajımız opsi sanuzelleri. Sanuzelden çıkıp bir yavada ikinci spalni. Üçüncü kona. Bundan çıkıp bir yakka yürgenimizde kuhni. Oshxonaga mo'ljallangan xonamiz. Oshxona. Hamma narsasi tayyor. Oshxona mebellari bilan kelasiz. Bemalol kirib yashayverasiz. Oshxonadan mansardagi chiqish xod. Zinamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Shunaqa zinalar qilingan. Xolga chiqishingiz bilan o'ng qo'l chap qo'limizda bizani mana bunaqa spalni xonalarimiz kutib olishadi. Mana tepada mansardada bitta spalni romlari bilan. Bu spalnidan chiqasiz mana bunaqa katta hol, detski plashadka qilsa ham bo'ladi. Ikkinchi spalnimiz kompaktni. Pollari tarket bo'lgan holli romlari. Ikkinchi etaj mansardani sanuzeli. Sanuzel mana svet yoqib ko'rdi. Mana tayyor. Uyimizga keladigan bo'lsak, uyimizning narxi 85 ming dollar deyilyapti. Kelishadigan joylari bor. Tepadagi raqamlar reklama. Kim uy oldi, sotdi, kim uy sotaman, kim uy olaman deydi. Tepadagi raqamlarga aloqalashasizlar. Uyni ko'rish uchun uy egasi raqamlari pastda yozilgan. Pastdagi raqamlar 90lik, 970, 53, 50. İsmim Fayzullah.